Mamlakat xavfsizligi uning harbiylariga bog'liqligini hamma biladi. Harbiylarning o'ziga yarasha sirlari bo'lgani kabi, kulguli va qiziqarli voqealarga boy kunlari ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Har bir sohada bunday kunlar bor albatta. Turfa olamning bugungi videorolikida siz g'arb mamlakatlari, xususan Yevropa mamlakatlarining harbiylari hayotida aniqrog'i eng ommaviy tadbirlardagi kulguli holatlarni jamlanmasini ko'rishingiz mumkin. Har bir davlat o'zining milliy gvardiyasiga ega. Bu gvardiyaga harbiylar asosan yoshlar, bo'y o'lchamining bir xilligi va tashqi ko'rinish o'xshashligi bilan saralab olinadi. Bu bizga ma'lum tomoni xolos. Balkim boshqa joylarni ham o'lchab, uzunlikka qarab olar, safga qo'shib olar degan ma'noda gapirdik. Bu chiroyli va o'lchamlari bir xil yigitlarning aksariyat qismi harbiylarning yozilmagan qonunlarigami yoki ota-onasining bag'riga o'rganib qolgani uchunmi ovqatlanishni o'z maromida olib borolmaydi. Yana bir taxmin esa ko'proq ovqat yeb qo'yishi mumkin bo'lsa albatta. Bu esa ularni eng kerakli davlat ahamiyatiga mos tadbirlarda to'satdan mehmonga tashrif buyurgan davlat rahbarlari oldida yig'ilib qolishiga yoki qushdan ketishiga olib keladi. Siz ko'rayotgan fotolavhalar aynan shunday chiroyli ag'darilishlarni o'zida mujassamlashtirgan. Bu askarlar faqat mamlakatga kelgan mehmonlarni kutib olish jarayonida yoki qandaydir taqdimot marosimlarida chiroyli ko'rinishda turib berishi uchun kerak aslida. Sog'lig'i to'g'ri kelmagan ayrim baquvvat askarlar esa hammaning ko'z oldida yerga ag'darilib tushishni ma'qul topadi. Bu organizmning ishi albatta. Ko'ring, zavqlaning. Bundan zavq olish mumkinligiga ishonamiz albatta.